Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Sibir tabiblarining bavosirni davolash usuli. Qadimgi Sibirda gemoroyni quyidagi usulda davolashgan. Har bir gemoroy shishiga bittadan zulik qo'yiladi. Zulik qonga to'ygach o'zi tushib ketadi, shish esa quriydi. Davolashga kirishishdan oldin gemoroy 3 marta sovunlab yuviladi. Faqat hidli sovun bilan emas. Zulikning tabi nozik, hidni yoqtirmaydi. Gemoroyni sarimsoq piyoz yordamida ham davolash mumkin. Buning uchun bir necha bo'lak sarimsoq piyoz 200 ml sutga solib qaynatiladi. Sarimsoq piyoz yumshoq holga kelgach, damlama xona haroratiga kelguncha sovutiladi. Bu shifobaxsh damlamadan ovqatlangandan so'ng bir oy qoshiqdan iste'mol qilish kerak. Davolanish muddati bir hafta, muolaja bir hafta tanaffus bilan yana davom ettiriladi. Kanalimizga a'zo bo'ling, like bosing va kommentariy qoldiring. Salomat bo'ling.